Bari bo'lgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo qilayotgan ibodatlarimizni, duolarimizni qabul qilsin, ijobat qilsin. Qilinadigan qurbonliklarni Alloh taoloni xolis yuzi uchun bo'lishiga o'zi bir tavfiq bergan bo'lsin. Idil Azho, qurbon hayiti, haj amallari nihoyasi yetganligi Alloh taologa shukrona sifatida bir bayram qilinadi. Bugun mana shunday bir bayram bo'lgan kunda o'tiribmiz. Bir bayramona kayfiyat, bayramona ruh albatta bo'lishligi lozim bo'ladi. Bu kunda qilinadigan ishlar. Musulmon kishi id namozini o'qiyman deb uydan chiqib kelar ekan albatta misvoq ishlatishligi sunnat hisoblanadi. Har bir namozga o'z musulmondan misvoq ishlatadi, bu sunnat. G'usl qilinishligi hamda xushbo'ylarni surtishlik mandub hisoblanadi. Bu kunda qilinadigan mandub ishlardan eng yaxshi kiyimlar kiyiladi. İbn Abbas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis İbn Moja o'zining sahihlarida keltiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikki id namoziga o'zining hibara choponlarini kiyardi. Ya'ni payg'ambarimizdagi bor kiyimlarning eng afzali mana shu hibara choponi bo'ladigan bo'lsa, ikkita hayit kunida kiyilardi. Mana kecha juma namozimizda ham aytdik. Avval mana shu ayit ikkita hayit Arafa kunlari bir sarpolar qilinadi. Shu narsani takrorlaylik, qaytaraylik. Ko'ancha bo'ldi ko'tarilib ketganingizga bu narsani. Qandaydir beparvolik bilan kutiladigan bo'lib qolingan. Mana Arafat kuni roza tutishlikning fazilatini gapiruvdik. Alhamdulillah. Men kimni tanisam, ya'ni kecha kimni ko'rgan bo'lsam, hammani roza tutganligini ko'rdim, xursand bo'ldim. Sizlar ham xursand bo'lgan bo'lsangizlar kerak. Chunki inshaalloh mana shu xayriyat davomiy suratda to'xtamay ketadigan bo'lsa, inshaalloh juda ko'p bid'atlarimiz yo'qolib ketadi. Juda ko'p sunnatlarni hayotimizga qaytarib olgan bo'lamiz inshaalloh. Hayit namozini o'qishga chiqayotgan kishilar, muqtadiylar namozga ertaroq kelishliklari hamda piyoda kelishliklari, viqor bilan takbir atib kelishliklari savobli amallardan hisoblanadi. Namozga borgan odam qancha erta borsa, qancha uzoq kutsa, Allohu akbar deb, uchinchisida qo'lni baylab turib, keyin Fotihani o'qiymiz.